Menga bitta opam aytgandek, TikTokda yursang, mm, baribir prikolniy shartlardan boshqa shartlarni ham bajarasan dedi-da. Keyin men aytdim, "Yo'q opajon, meni hech kim yo'ldan urolmaydi. Men hech qachon unaqa rasvo shartlarni bajarmayman" deganman-da. "Hali shunaqa vaqtlar keladi, bajarishga majbur qilishadi" dedi. Lekin bu noto'g'ri, chunki insonni hech kim majbur qilolmaydi. O'zini majbur qilmaguncha-da. To'g'risi-da, bitta yo'nalishni hamma o'zi tanlaydi-da. Kim qaysi yo'nalishdan ko'tarilmoqchi bo'lsa, shu yo'nalishni tanlab ko'tarilaveradi. O'ziga bog'liq. Agar boshqacha yo'nalish qilmoqchi davom ettiradi. Agar unisi yoqmasa, boshqa yo'nalish shunaqa. Har bitta yo'nalishda qilib mashhur bo'lsa bo'ldi. Shunaqa. Men ham o'zimga mos prikolniy shartlarni bajarib, inshaalloh xudo xolisa mashhur bo'laman. Sizlardan iltimos-da, meni har doim TikTokda qilganlarimni qo'llab-quvvatlab, poddeshka qilib turinglar. Sizlardan bitta iltimosim shu. Keyin har bitta efirimga kirgan insonlar like bosib turinglar. Har doim meni qo'llab-quvvatlanglar. Bo'ldi, sovg'a padarka uringlar demayman. Bo'lsa uringlar, bo'lmasa kerak emas. Unaqa urib turishlaring ham kerak emas. Shunchaki hech bo'lmasa omad Gayzaxonda menga motivatsiya berib turinglar. Bo'ldi, tamom. Sizlardan men boshqa hech narsa kutmayman. Shunchaki menga muxlis bo'lib turinglar, shuni o'zi yetadi. Inshaalloh men ham mashhur insonga aylanib o'tsam, mana shu yerda meni qo'llab-quvvatlab turgan, menga har bitta efirlarimda like bosib turgan insonlarni men ham hech qachon unutmayman. Har bitta meni qo'llab-quvvatlab turgan insonlarga qo'limdan kelganicha yordam qilaman. Xohlasa shu Instagramda mashhurman-ku. Instagramga o'tsalaring, Instagramda xohlasaring men sizlar uchun kerak bo'lsa tekinga reklamalarni qilib beraman. Meni qo'llab-quvvatlab oxirigacha boradigan insonlarim uchun-da. Shunaqa. Allohga shukr deyman-da. Mana shunday yaxshi insonlarni menga yo'latganligi uchun TikTokga kirib, juda ham ko'p insonlar bilan tanishdim, ular bilan do'st bo'ldim. Ular menga bir tomoni yoqdi-da. Qaysi tomonligini keyingi videoda gapirib beraman. Qaysi jihatlari menga shu insonlarning yoqqanligi haqida gapirib beraman.